Rustam. Hey Rustam, arkaga nima bo'libsan? Bagajga hammi? 2020-yil 18-aprelda Jarqo'rg'on tumani Dehqon bozorining yonida 01640 MG sariq Lada Vesta'da odam tashidim. Odam bagajga ham odam mindirganligim uchun karantin qoidalarini buzdim. Men bu qilgan ishimdan pushaymonman, xalqimdan uzr so'rayman. Men boshqa haydovchilarga ham unday qilmasligini tavsiya qilaman. Meni kechiringlar, boshqa qaytarilmaydi.